Светишься изнутри, это найти мой знак. Ты на меня смотри, целую жизнь. Чегери, чегери, сердце заведи, горы запою, когда рядом будешь ты. Чегери, чегери, словно вихри дня, танцует вся земля, когда смотрит на тебя. Вот. Bu uchinchi kelgan доставка. Вот birinchi kelgan gulim. Bu обед da keldi. Клубника в шоколаде. Вообще o'ylamagandim, что сегодня menga shunaqa подарок lar keladi deb, вообще kutmagandim. Наоборот, xafa bo'ldim. Menga hech kim mana shunaqa подарок bermaydi deb, qizlarni storieslarini ko'rib. Shunaqa Allohni suygan qizlaridanman. Bolalariga ham shunaqa suyukli qilib qo'yganga shukur. И bularni man, bu ertalab kelgan boshqa odamdan, bu обед da, buni uxlayotgandim. Buni qizlar olib qolgan. Bu boshqa и bu hozir kelgan oxirgisi, kechki payt. Пока что yana davom etmoqda bizdagi доставка lar kelishi. Hozir endi тренировка dan keyin kelib uxlayotgandim. Опять yana bitta доставка kelibdi. Endi man telefonlarimni o'chirib uxlayotgandim, qizlar. Mana chiroyli ko'p eshigim oldiga tashlab ketishibdi o'zimiz qizlar. Сейчас покажу. Да-дам! Qanaqa chiroyli. Balkonimizga ko'p ketgan o'zimiz qizlar. Uxlayotgandim. Вот hozir turib oldim. Qanaqa chiroyli. Вообще. Так красиво и аппетитно выглядит. Mana. Bizda доставка lar kelishi davom etmoqda. Man hozir uchinchi доставка ga chiqib ketyapman. Boya uxlayotganimda ham yana bitta kelgan ekan. Qizlar olib qolishibdi. Eshik mana tagiga qo'yib ketishgan. Biz endi kechasi uchinchi доставка kelyapti. Postgacha kirishdi. Ko'ramiz nima ekan. Ну, наверное, все-таки gul. Опять menga в основном gul keladi. Вот, oldim. Uchinchi доставка mni ham. Desam, mana shunaqa chiroylikkina gul. Я вообще o'ylamagandim, что bugun menga shunaqa подарок lar keladi deb. Bugun juda ko'pchilikni qiziqtirgan savolga javob bermasam bo'lmaydi. Уже so'rashni boshlashdi. Gullar yigitingizdanmi yoki unashtirilganmisiz deb. Yo'q, yigitimdan emas, unashtirilgan ham emasman. То, что bugun kelgani, это, ну, просто bugun keldi. А так сегодня hech qanaqa bayram emas. Bizga как положено обычный день, тренировка. Вот, manga gullarni kelishi bu yangilik emas. Manga har doim gullar kelgan. Buni hamma biladi, то, что man gullar yaxshi ko'raman. И man bor har doim bor joyda har doim gullar bo'lishi kerak, gullar go'zallik bo'lishi kerak. Вот, просто man gullarni yaxshi ko'raman и buni ko'pchilik biladi va har bayramda menga gul keladi. Hech qaysi bayramda gulsiz qolmaganman. Har doim qayerdandir keladi menga, Allohim menga yuboradi mana shularni. Вот, buni oldin ham kelgan, hozir ham, bundan keyin ham keladi. Bu yangilik emas.